Siz Qasımning nimasi bo'lasiz? Men uning xotini. Tom ikki o'rmichichi qaq pachiqiga tushadigan chiroyli cho'kan ekan. Bundan keyin yuzimni qandoq ko'tarib yuraman. Agarda men utib olsam, xotiningdan o'tsam, qandoq? Har qaysing bu yerga onangni erga bagil kelishdingmi? Seyit begimga elchi singlimni opirib sovabdi. Men hargiz bormayman. Xotinimni o'zimga qo'yinchi nima qilib? Unda qilma. Voy shimg'ida va og'zingni bir tepma beka. Hozirgi kagicha Qosim oxundan boshqa arzatiga ko'nglimning peshini tutqizib baxmadim. Bichora nafasim qopdi. Yo'q, yurib ketmaysiz. Bu joyda qolasizlar. Unda qilmanglar. Qemarg'a tikilgan xotin. Oysham Ismoil tabassum. 7-qism. Herkes ondaq bo'lmaydi. Agar tasodiban shundoq bo'lib qoldi deyilgandimi, butun xonumonimdan, butun egiligimdan, hatto jinimdan ketsam kechatdimki, sizni hargizmi o pal ko'zga tutqizmaydi. Qambarnisa xonim Seyitboyning gaplarini anglab, uning qo'y ko'zlariga mehr bilan qaradi va yiqirroq surilib, erining bo'yniga girash soldi. Shunchalik ishtimi qamlashtiramay, xalqning toyg'ini yo bosh ko'zingni to'q-choq qilgandek oliyig'ir qilishib, ko'zingning shundisini qilib turishdingmi yo, naqipala? Naman cho'loq chichangshib sakrab, asrab o'midiginicha qo'l ostidagi Osmon ko'zi qatorliq bir muncha odamga koyivotdi. U Osmon ko'ziga yavatkidek chakchib vaqirdi. Erqilarning kimligini, nereden kelib, nega ketganini hech qaysing bilishmadingmi? Men chiqqanda bizning odamlar bilan u masala o'rto'pi bo'lib mushlash qilib turibdi ekan. Hay bo'ldi, urushmanglar, nima gap bo'lsa chiroyli deyishayli deganimni bilaman. Orqadan beshimga bir narsa tekkandeklik qildi. Dumda tushibdiman. Hammasi yo'purlik kelib, meni besib olib, qor qo'yib urib ketishdi. O'shimga kelsam, hammasi qechib ketib qoptikan. Osmon ko'sa ahvolni tushuntirib yetib, varrati shig'ilvatdi. O Namancho'loqning o'zini bak ig'ir jazolab etishidan qo'rqib qolgan edi. Chalmaslarning jidal chiqarib, sarayning narslarini va ustal o'rindiq, chini qochalarni chiqib, sundirib, bir muncha ziyon silib bo'lib, untinsiz g'oyib bo'lganligini demagandimi, o'zi xalqdan tayoq yeb bo'shidan ketib yotgan mahalda Seyitboyning nayrang ishlatib, Zivarnisoni utib olib, Ataman aksi topshirgan alohida planni bayron qilib atganligilar onu Raurus jazolashga yetarlik sabab bo'la olaydi. Ya'ni kelib Namancho'loqning mijozi, rahimsizligi, yuzsizligi Osmon ko'siga bash qo'ldek ayon ediki. Deganini degan pet qilmasa, buyruqini o topshirgandek o'rinlab, javobini rozi qilarlik bermasa, Mau akamti, Mau fukamti deb yuz xotir qilib yurmaydi. Keyingi qitimlarda yana odam lozim bo'la demaydi. Namancho'loq uchun elib bitganda faqat pul bo'lsa, uning uchun ishlaydigan odamlar samondek to'la edi. Haq qo'liq ishlatib, ko'zini bo'yab kelsin bilishmabsan, ha? Bu yerdan meysharab tepish shuncha osonmi? Nereden kelgan uncha ko'p masala bu? O bachchigarlar qasdan masdan qiyofatiga kirib olsa, ayqasin qapoq kallangni ishlatishmay, biz masdislar maska oyda deb turishdingmi? Ha? Yo'q, aka. Rastlı mesken. Hammasi g'ah sharaplı buraydı. Teği birsi akan qarıga sharap to'ngida cho'ng bo'lgan deb to'lab mening beshimga teği. Voy shimg'ida va og'zingni bir tepma beka. Zidalangan bosh ko'zlari tengaqlab Osmon ko'sa shundoq devidi. Namancho'loq chaqmoq tezligida beribla uning qochitiga bir shapaloq silib, ondan kuchab yuziga tükürdü.
gap qilishga tamshilib turgan bir nechalar bu ahvolni ko'rib zuvonini yig'ib jim bo'lishdi. Firab qo'ysalar sharab ichgan bo'lamda, ha? Senlar shuncha ko'p odam turib, uning ustiga hammang sagak turib, ajab ularga tangilishamabsan, ha? Mushunda chaqda asqatam ketisam, aqasini nima qilaman men? Ha? Senlarni baqqaning o'rnida necha ish beqib qo'ysammi, talab ishlab shulardan birani bo'lsa bu tutib beraman, ha? İşit, senlarga bergan tuzum. Naman cho'loq odamlarning hammasini tillab, 70 pushtig'icha tishlab tortib, qog'ab, ularning yillardan beri o'zini va egiligini deb tortgan jafo mushaqqatlarini, arziyatlarini bir tiyinga arzimas qatorda yo'qqa chiqarib, mushukchilikmi o'rni bo'lmagan paslarga aylantirib atdi. Ular boshda akamiz bizning behuda tayoq yeb ketganligimizga ish chog'irtdi. Bizga ko'ngil bo'ldi. Tevib chaqirtib, doğru oldirib, yerilgan bosh, sungan qo'l putlarni tongdirib, bizga xayrixohlik qiladi deb Naman cho'loqdan cho'nqur umid kutishgan edi. Ammo o'ylamaga yadin Naman cho'loq dal aksicha muomala qildi. Bir tepik bilan hammasining ko'nglini sundirib qo'yishdi. Tex shuning bilan madadi chiqmay, hammasining bir oylik ish haqqini tutadiganligini jakarlab, yana bir hazo tilladi va saroyning hisobchisi chiqilgan, buzilgan narsalarning bahosini bekitib bo'lganda, pulini bu jidal ustida boliki ishlamchilarning kishi beshi soniga sundirib, ziyonni shulardan to'ltib oladiganligini uqtirdi. O'lmakning ustiga tapmak degandek, ham tayoq yeb, ham ko'ngli azor yeb pig'oni o'rlab turgan bu kishilar ichida norozi bo'lsa-mu, lekin oilasini qamdash uchun, xotin bolalarini beqish uchun saroydagi xizmatidan ayrilib qolsa bo'lmaydi. Ya teriydigan yeri yo'q, ya boshqa kirim manbai yo'q bu kishilar nima jafo tortsa-mu, qandoq ig'ir kunlarda qolsa-mu, Naman cho'loqning saroydagi qimorxonasidagi bir kishilik xizmatini davomlashtirmasa, zodi bo'lmaydi. Tekin studiyasi. Shunga hammasi tishini tishlab chidashga majbur edi. Shu kuni ko'z bog'langan mazgil. Onasi To'xtixon mo'may yotgan uyning eshigini avaylab echib kirgan Qosim Polko'z Zivarnisoning hayronlik yig'ib turgan ko'zlariga duch keldi. İkisining ko'zlari uchrashishi bilan Qosim Polko'z tok soqqandek andikib, izdili to'xtab qoldi. Zivarnisoning uning timsiqlab kirganiga sal ochig'i kelgan bo'lsa-mu, kesal yotgan qiynonasini oyab, demakchi bo'lganlarini yutib etib, ozroq ta'na qildi. Oy, yengiliq bu. Bugun ajab baldurlik kep qapsiz. Atkun qayoqdan chiqa endi, ha? Qiynalib yotgan mo'may kelinining chandurmayg'ini sanchivagan zahriga zo'qilib, bir tarafga qiysiib qolgan eg'zini tortishtirib kulib ketdi. Onasining kulganini ko'rib, Qosim Polko'zning put-qo'liga jon kirgandek bo'ldi. U Zivarniso choy damlab, kashlik choyga tayyor qilgan meg'iz, quruq uzum, zag'rinallo tizilgan shiraning oldiga kelib o'tirib, qo'liga cho'ng bir burda zag'irni elib, yo'g'on bir tishladi-da, qaraslatib chaynashga boshladi. Bundan burun asosan aliyatqu mahaldan sal eshib, hamma uyquga ketganda ondan paydo bo'ladigan. Agar nagan-naganlarda boldur paydo bo'lgudek bo'lsa, onasining yiniga kelib, uning nimjon o'r qo'llarini tutib, mangziga mangzini yiqib ahvol so'rab ketadigan Qosim Polko'z bugun onasining yiniga bormadi. Zivarnisoga go'sh besib polo atmabsan, Petermonta asan bo'lmamdi deb koyib jidalmi qilmadi. Gerçi mo'may ularni o'ylab ketmagan bo'lsa-mu, lekin Zivarniso shularni xiyolidan o'tkazib, yanada hayron qoldi. Shundaqdimi erning kashlik choy vaqtida bo'lsa-mu kelganiga bir oila kishilari darqamda o'ltirib choy ichalaydigan bo'g'iniga xush bo'lib, qiynat soyat vaqtida mol sotqili kelgan ishkiri o'lkalarning karvonlaridan elib bergan jononchiniga qiziq damlangan choydan quyib, qo'sh qo'llab eriga uzatdi. Texi Qosim Polko'zning qo'li jononchiniga tegmasdi. Texi Qosim Polko'z xotiniga bo'lgan ishlarni tushundirgidek bo'lmasdi. Tashqarqi uyning ishga qattiq urilib, bir ayolning odam bormi, Zivarniso xonim uydimi degan ovozi anglandi.
Qasım Polko'z Zivarnisa tanlagan chinini ilishni unutib, diqqatini ishikka burdi. Zivarnisa chinini Qasım Polko'zning oldiga do'qqida qo'yib, Shiraning yanidagi do'ppisini elib kiydi va oldirab tashqirqi uyga mangdi. Ayol o'tmay to'limi pozor, qimmatbaholiq usti boshlar bilan 3 ayol dasturxon ko'tarib, 6-7 er kishi qo'l qovushtirib, birining kaynidan biri kirib keldi. Eng oxirida kirgan 2 yosh yigit sapseriq paqirab turgan naqshlik bir sanduqni ko'tarib kirdi va sanduqni pagada qo'yib, o'zlari sanduqning yanida qo'l bog'lab o'ri turdi. Ularning kirganligini ko'rib, To'xtixon mo'may ajabsindi va uyga aziz mehmonlar kelganida o'zining nabob bir holda yotganidan o'ng'aysizlanib ketdi. Biroq turib ketay desa imkoni yo'q edi. O'ng taraf butun medarlanmaydigan bo'lib qolgan polish tenini Zivarnisa ko'tarib yo'tkimisa, o'zining uyoq-buyoqqa qilishga sharoiti yor bermaydi. Mehmonlar kirib, tam tarafga silingan to'shakda bequvul yotgan To'xtixon mo'mayga salom qilib, tinchlik, omonlik so'rashdi. Hammaning kaynida kirgan Zivarnisa Qasım Polko'zning mehmonlarni to'yga boshlamay, texi javmi qilib o'ltirganiga ochchig'i kelib, beribla uning belikini qattiq chimdib o'lib oldi va mehmonlarni sharatlab, uni o'rnidan turishga da'vat qildi. Shundala aqlini yiqqan Qasım Polko'z cho'chib o'rnidan turib, ayollar bilan salomlashib, erlar bilan qo'l ilishib ko'rishdi. Zivarnisa ishkirki uydan ta'tillar ko'plarni ko'tarib chiqib, qiynonisining beshi va oyog'i tarafga akilib to'g'risiga soldi hamda mehmonlarni o'ltirishga taklif qildi. Ayollar To'xtixon mo'mayning bosh tarafidagi ko'rpida, erlar oyog'idagi ko'rpida o'ltirdi. Ondan To'xtixon mo'may bilan Zivarnisadan qaytlab ahvol so'radi. Lekin hech qaysisi bu uyda Qosim deydigan yana bir odamning borligini yodiga elibmi qo'yishmadi. Zivarnisa mehmonlarga dasturxon silib, uyda bor yo'qi necha dona zag'innon, quruq o'zim, o'rik meg'izi va mo'shindoq bir kunlar bo'lib qolsa deb, bolasiga berishga qiymay tiqib qo'ygan yong'oqlarni elib chiqib dasturxonga tizdi. Ondan odatdagi oilalardan tepilish tas bo'lgan, ilgari iqtisodiy yaxshi chog'da rahmatli qiynotisi ip bergan chiroyli piyolalarga choy quyib, ayollarga patnosni qo'sh qo'llab sundi. Ayollar choyni elib o'z oldilarida qo'yib bo'lgandan keyin patnosga yana piyolalarni tizib, erining oldiga surib qo'ydi. Qasım Polko'z mundaq ishlarga pishiq bo'lmag'achqa Zivarnisaga talmirib qaradi. Agar shu topning o'zida Qasım Polko'z uyda bo'lmagan bo'lsa, ondan choyni Zivarnisa qo'ysimi bo'ladi. Ammo qoidada ayollarga ayollar, erlarga erlar choy tutadigan bo'lg'achqa, shu topda erlarga mo Zivarnisa choy tutib faqatla qamlashmaydi. Zivarnisa mehmonlarga chandurmay eriga sat birni olib, qatori piyola tizilgan patnosni sharatlab qo'ydi. Qasım Polko'z bu choyni o'zi qo'ymasa zodi bo'lmaydiganligini to'nib yetib, pushuldig'inicha choy chaynikini qo'liga oldi. U qo'lashmagan bir harakatlar bilan piyolalarni bir-birlab chayqab, choy quyayotganda yosh cho'ng diqmoqqani kelgan, uzun atlas ko'ylakning tishidan maxmal yepinchi kiyib olgan, yoqutdan ko'z qo'yilgan do'ppisi vol-vol qilib ko'zni chaqnatib turadigan semiz ayol ko'zlaridan ming bir ayonch to'kib, beiloj yotgan To'xtixon mo'mayga qarab gap boshladi. Untekin studiyasi. Amdi To'xtixoncha, biz yuqorqi mahalladagi Seyitboyning havolasi bilan kelib qoldik. Taqdir peshona 2 uydagilarga qudi bo'lmoqni nisib etgan chig'i. Zivarnisa xonimni bizning begimga so'rab keldik. Begimning deyishcha, Qosim axun ikkisi gapni pishirib, ishlarni maslahatlashib bo'lgan ekan. Shunga bugun ortiqcha rasmiyatni qo'yib, begim avatgan to'yliqni akeldik. Loyiqlarda bo'lmasimi, ko'pning baravarida. Tenimog'icha, o'zlari xatolashib qoldimi qandoq? Zivarnisa u ayolning gapi tugigacha anglashga toqat qilolmadi. O'zining xabari yo'q nima to'yliq, nima Zivarnisa xonimni bularning begiga so'rashning gapi. Zivarnisaning eri tursa, bir erning qo'lidagi xotinni bilib turib, yana bir erga so'rab keladigan naning qoidasi bu. Boshqa bir uyga qiz so'rab kirmoqchi bo'lsa,
uqishmay xato kirib qolganmidi ya? Shularni o'ylagan Zivarnisa u ayolning gapini bo'ldi. Ayol to'xtagan mo'mayga lo'mmada qarab qo'yib, Zivarnisaga yuzlanib so'zladi. Undaq emas singlim. Mushu öydeki Qasım Axunning xotini Zivarnisa xonni. Shu Zivarnisa xon o'zlari shugu, ha? Voy isim qursin. Boy ishik oldida men shu davatqandila texi. Jiddiychilikda untilib qaptiman. Ha shu, sizlarni bizning begim Seyitboyga so'rab keldik. Uning ustiga to'yliqni billa ipdesizlar. Anikilarning ruxsatini ilib, sizlarni billa ip ketgili keldik. Begimning qo'riqiga borganda ikkilarining beshini chetib qo'yamiz. Acha. Men degan erba ayol. Qasım Axunning amridagi ayolman. Boydan beri bizning begimga deb bek tushundirib ketdilar. Lekin bir ishni tushunmabdilar. Erba ayolni ikkinchi bir erkishiga so'rab kelgilimi, elib ketgilimi, yana bir odam bilan beshini qo'shib qo'ygilimi bo'lmaydi. Yoshlari mendan xeyli cho'nkan. Buni u biladiganlar. Zivarnisaning bu gapi bilan ayolning ta'lati o'ngdi va shoppida Qosim Palko'zga qarab chalvoq qildi.